fanlarni ingliz tilida o'tish bu whole new world edi deydi-ku. Sohalarda juda ham ko'p sakraganman. Prezident bo'laman deganman. Mana xavotirga solayotgan narsa hamma shu SAT IELTS ga yopishib olishgan. Yaxshi universitetlarga SAT IELTS bilan kira olish juda ham qiyin. Bizda ingliz tilida o'z fikrlaringizni ifoda qilish uchun o'rgatishmaydi. O'zbekistonda ingliz tilini o'qib borgan inson uchun bu pum. To'g'risi birinchi Garvardda o'qish niyatim ham yo'q edi. Bu degani menga scholarship yo'q degani edi. Ko'pchilik yoshlar hozir elita universitetga topshirib, maqsad faqat Amerikaga ketib olish bo'lyapti. Men Go'zalxon Haydarova, Namangan shahridagi Prezident maktabining 11-sinf o'quvchisiman. Bu yil Princeton va Garvard universitetlariga qabul qilindim. 100% grant bilan. Birinchi Toshkentdagi 246 maktabda o'qiganman. Keyin 6-sinfda Namanganga ko'chganman, relocate qilganman. Va Namanganda 5-chi davlat ixtisoslashtirilgan maktab internatda o'qidim. Undan keyin 8-sinfda Prezident maktabiga topshirdim va o'tdim. Prezident maktabiga kirganim bu hayotimdagi eng katta burilish bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki muhit juda ham boshqacha, o'zgacha edi. Birinchi kirganimda, masalan, shunday akademik jihatdan ancha qiyinligi, ancha odami o'zini ustida ishlashga majbur qiladigan muhitligi shunday bilingan. Boshlanishda juda ham qiyin bo'ldi, chunki fanlarni ingliz tilida o'tish bu whole new world edi deydi-ku, yangi dunyo. Juda ham qiyin bo'lgan. Ayniqsa men uchun ota-onadan uzoqda bo'lib, yangi sinfdoshlar bilan, sinfdoshlarim qarasam hammasi mendan yaxshi. Keyin onlaynga o'tganmiz. Ozgina o'tib, shu yangi qabul qilinganimizda onlaynda ham juda ham qiyin bo'lgan. Shunisi, masalan, Prezident maktabidagi birinchi yilimni esda qolarli darajada qiyin qilgan. 5-chi DMI'da, ya'ni davlat ixtisoslashtirilgan maktablarda matematikaga ixtisoslashtirilgan sinfda o'qiganman. Shunda aniq fanlarga qiziqardim. Lekin masalan, qaysi sohada borishimni bilmasdim. Prezident maktabida ham, masalan, aniq birinchi kelganimizda hamma aniq sohalarni o'qirdi. Biologiya ham o'qiganman, kimyo ham o'qiganman, fizika ham o'qiganman, computer science, ya'ni informatika fanini ham o'qiganman. Keyin Prezident maktabida 10-chi sinfda siz shu 4 ta fandan ikkitasini tanlash huquqiga egasiz, ya'ni 2 ta fanga ixtisoslashtirilib o'qitilasiz A level o'qish uchun. O'shanda men fizika bilan informatika fanlarini tanlaganman va aynan o'sha paytda, ya'ni aerospace engineering sohasida o'qimoqchiligimni ichimdan his qilganman. Prezident maktabiga kirgandan keyin anchagacha kim bo'lishimni bilmay yurdim. Menimcha 10-9 sinflarimda shu engineering sohasiga menimcha aniq boraman degan fikrga keldim. Birinchi Prezident maktabiga kirganimda har xil loyihalarda qatnashishga juda ham qiziqardim. Masalan, unda men chet elga topshirish niyatim ham bo'lmagan aslida. Lekin baribir qanaqadir shu narsalarda qatnashib, o'zimni bilimlarimni oshirishga harakat qilardim. Boshida Digital Generation O'zbekistonda qatnashganman. Yangi chiqqanda 1 million Uzbek coders o'shanday hamma darslarni tugatganman. Keyin har xil onlayn kurslar olardim. Eng darsdan tashqari qatnashgan eng katta loyiham bu UNICEF loyihasi bo'lsa kerak. UNICEF loyihasi bu qizlar uchun nano yo'ldosh uchirish bo'yicha loyiha hisoblanadi. Aynan o'sha loyiha mana aerospace engineering sohasidagi chuqur bir qiziqishimni ochib bergan loyiha bo'ladi. Ko'p o'quvchilarni ko'raman, ko'p tengdoshlarimni ko'raman. Faqat universitetga topshirish uchun o'sha extracurricular activities section borda darsdan tashqari nima loyihalar bilan shug'ullanganingizni yozib chiqishingiz kerak. Bu yerda 10 ta joy berilgan, 10 tagacha yoza olasiz. O'shani to'ldirish uchun qilishadi. Lekin menda qanaqadir shu narsani universitetga topshirayotganimda yozaman, shunga qatnashaman deb turib, unaqa maqsad bilan qatnashmaganman. Haqiqatdan qiziqqan loyihalarimga qatnashardim. Prezident maktabida o'qiganim uchun
Ko'p bitiruvchilarimiz chet elga topshirib, ko'plari el yurtimizda fondidan stipendiat bo'lib chet elga o'qishga ketishgan. Shularga havas qilganman birinchi navbatda, lekin shu topshirganimda Princeton universitetiga topshirish xayoli menga TGOS xalqaro dasturida qatnashganimda kelgan. Ya'ni mentorim bo'lardilar TGOS xalqaro dasturida. O'shalar sen qaysi sohani o'qimoqchisan deganlarda aerospace engineering desam, Princeton universiteti shu soha bo'yicha eng zo'r hisoblanadi. Shunga topshirgan deb 10 sinf bitirganimda yozib aytganlar. Ko'p kishi menga IELTS is necha, SAT is necha deb yozadi. Shuni bilib olinglar. IELTS SAT bilan kira olmaysizlar, faqat IELTS bilan. IELTS SAT dan tashqari yana butun qiladigan ishlar ko'p. Ya'ni shu IELTS SAT-ga 24 soat yotib olib tayyorlanmay, IELTS-da 8.5 olish shart emas, 9 olish shart emas. SAT-dan 1610 olish shart emas. Yaxshi skor olib, unga sarflagan vaqtingizni sal kamaytirib, lekin yaxshi natijalarga erishib, juda zo'r bo'lishi shart emas. Bu yoqda extracurricular activities, ya'ni darsdan tashqari o'zingizni qiziq qan tomonlaringizni kashf etish uchun sarflashingizni xohladim. Masalan, menda 10 sinf boshida noyabr oylarida IELTS olganman. IELTS'im 7.5. SAT topshirganman, 2 marta topshirganman, lekin SAT'im o'ta zo'r bo'lmaganligi uchun, ya'ni qolganlar bilan solishtirganda, men SAT'siz topshirishga qaror qilganman. Ya'ni siz SAT'siz topshirishingiz mumkin. SAT bilan topshirsangiz kirish ehtimolligingiz oshadi. Lekin bu butun bir hayotingizni 10-11 sinfi, 9 sinfi SAT'ga bitta shu testga tayyorlanib, umringizni o'tkazib yuborishingizga arzimaydi. Demak, SAT siz ham dunyoning top universitetlariga 100% grant yutish mumkin. Ha, shunaqa, lekin bunaqa deb SAT'ni topshirmaslik kerak emas. Mani ko'p tengdoshlarim IELTS topshirishiga 1-2 oy, 3 oy qolganda shu o'quv markazi ertalab soat 7 dan kechqurun soat 7 gacha shu reading, listening, writing, speaking qilishadi. Hayoti shu IELTS bilan o'tib ketyapti o'quvchilarni. Eng shu mani xavotirga solayotgan narsa hamma shu SAT IELTS'ga yopishib olishgan. SAT IELTS bilan 24 soat shug'ullanishadi, lekin qolgan masalan o'zingizni qiziqishlaringizni kashf qilishga kelganda hamma qo'lini uchida har xil sertifikat olish uchun programmalarga topshirishadi, qanaqadir volontyorlik ishlari qilishadi, lekin unga umuman o'zlari qiziqishmaydi. Shunchaki o'sha kommunatdagi o'sha darsdan tashqari mashg'ulotlar degan sahifani to'ldirish uchun qilishadi. Shunisi masalan shundoq bilinadi admission officerlarga. Siz shunchaki bu ishni qo'lingiz uchida shu sahifani to'ldirish uchun yozganingizni bilishadi. Yaxshi universitetlarga SAT IELTS bilan kira olish juda ham qiyin. Masalan, hop siz IELTS 9 oldingiz deylik. Ingliz tilini zo'r bilarkansiz. Lekin o'sha universitetga borganingizda hamma ham ingliz tilini biladi. Sizni nima ajratib turibdi boshqa hujjat topshirgan insonlardan? Xo'p, 1000 IELTS 9 olsangiz bo'lsa ham, o'sha Amerikadagi bitta o'quvchini qabul qilgan afzalroq, chunki u ingliz tili uni ona tilisi, lekin u ingliz tilini o'rganishdan tashqari juda ham boshqa ko'p ishlar qilgan. Ya'ni u 24 soatga 7 ingliz tili o'qimagan. Yaqinda bitta kurs oldim, Advanced English degan. Kurs olganimdan keyin qanchalik bizda ingliz tilini o'qitish darajasi float, ya'ni nota komilligini his qildim. Bizda ingliz tilida o'z fikrlaringizni ifoda qilish uchun o'rgatishmaydi. Masalan, o'z fikrlarini odam yozma tarzda ifoda qilishi mumkin yoki gapirib ifoda qilishi mumkin, lekin bizda shu narsa rivojlanmagan. Ya'ni doimgidek biz IELTS writing, IELTS speaking bilan cheklanib qolamiz. Ya'ni universitetga borganingizda siz research paperlar yozasiz. Ya'ni masalan izlanishlar. Ha, izlanishlar yoziladi. Masalan, ekonomika yoki shunaqa gumanitar fanlarni o'qiyotgan o'quvchilar bilan ko'p gaplashganman. Ular haftasiga 400-500 betli filosofiya, ya'ni filosofiya kitoblarini o'qishadi, tarix kitoblarini o'qishadi. Ya'ni
bu narsa o'ttayam katta nagruzka. Bizda O'zbekistonda ingliz tilini o'qib borgan inson uchun bu pum. Ya'ni bir haftada 400-500 kitob o'qib, betli kitob o'qib, unga masalan reflection yozish, ya'ni nima o'qiganingiz, masalan qaysi fikrlar bilan qo'shilasiz, shu kitobdagi qaysilarga masalan qo'shilmaysiz, nima avtorga, ya'ni nima suggest qilgan bo'lardingiz? Shu kitobni nimasi yoqdi sizga? Qaysi sohalarda qo'llash mumkin shu kitobdagi fikrlarni deb ular masalan 10-15 betli paperlar yozishadi. Ya'ni shunaqa reflectionlar yozishadi. Bizda ham masalan ingliz tili shunaqa darajada o'qitilishini xohlardim. Bu faqat ingliz tili bo'lmaydi-da, ya'ni ingliz tilini boshqa fanlar bilan qo'shib turib o'qitish sistemasini qachondir joriy qilsak juda ham zo'r bo'lardi. Masalan, tarixi ingliz tilida o'qitish bu juda ham zo'r narsa bo'lsa kerak. Chunki ko'p tarixchilarning kitoblari ingliz tiliga tarjima qilingan. Keyin tarix o'qitilishi menga umuman yoqmaydi O'zbekistonda. Chet elda qanaqa tarixdan tarixdagi faktlarni yodlash uchun emas, tarixdan dars olish uchun o'qitiladi. Ya'ni tarixda nima xato ketdiki, biz kelajakda o'sha xatoni qanaqa qilib takrorlamasligimiz mumkin? Palonchi shoh nima xato qildi? Pisnonchi odam nima to'g'ri ish qildi? Nima yangi qonun kiritdiki, to'g'ri ish qildi? Bu urush nimadan kelib chiqdi? Palonchi yildagi ochlik nimadan kelib chiqdi? Uni qanaqa qilib yechildi degan narsalar o'rganiladi. Bizda esa faqat faktlar 1995 yilda nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Kim tug'ildi? Kim o'ldi degan narsalar bilan cheklanib qolganmiz xolos. Ya'ni bu ertasi kuni yo'q xayolingizdan esingizdan chiqib ketadigan narsalar, lekin shu narsani siz 6 yil maktabda o'qiysiz. Maktab bitirganingizdan keyin hech narsa miyangizda qolmaydi. Tarix bu fikrlashni o'stiradigan fan bo'lishi kerak. Aynan gumanitar fanlar sizni fikrlashga, o'ylashga majbur qiladigan, sizni fikrlashga, o'ylashga o'rgatadigan fanlar. O'zbekistonda 50-ta, 60-ta, 100-ta universitetga topshirgan o'quvchilarni ko'rib qolamiz, ya'ni mediada. Va men xohlardimki, soniga emas, sifatga ishlashlarini, ya'ni siz shuncha universitetga topshirsangiz ham, baribir oxirida bittasida o'qiysiz. Ya'ni 50-tada o'qiy olmaysiz. Shunga harakatni 11-sini boshlaganingizda emas, kichkina, mendan kichkina ukalarim, singillarim 9-sinf, 8-sinfda boshlashingizni maslahat beraman. Ya'ni siz qaysi sohada ketyapsiz? Masalan, xo'p, bilmasligingiz mumkin qaysi majorni tanlashingiz, lekin shu STEM sohasidami yoki tabiiy fanlar sohasidami, boshqa sohami, art sohasiga ketmoqchisizmi? Shuni tahlil qilib boring va shu sohada o'zingizni bilimlaringizni, ko'nikmalaringizni, tajribangizni oshirib boring. Ya'ni bu 11-sinfda ko'pchilik tayyorlanish boshlaydi. Shu 11-sinfga kelganda o'ylab qolishadi. Mana SAT IELTS bo'ldim, endi topshiraman deyishadi, lekin unda juda ham kech bo'ladi. 50-ta universitetga ilinib qolish uchun emas, shu boshidan eng normada 10-ta universitetga topshirib, eng yaxshilarga topshirib, shu eng yaxshilarga kirishi shu boshidan maqsad qilib qo'yishingizni xohlardim. Ko'pchilik yoshlar hozir 50-ta universitetga topshirib, maqsad faqat Amerikaga ketib olish bo'lyapti. Buni men yoqlamayman. Ketganga yarasha yaxshi universitetga ketib, masalan, dunyo tan olgan universitetga ketib, dunyo tan olgan bilimlarni olib kelish muhim deb o'ylayman. Xo'p, SAT, IELTS, OBUL deylik. 10-sinf bitirganingizda yozda, avgust boshlarida, adashmasam, Common App veb-sayt ochiladi. Va shu universitetlarga hujjat topshirishi startda boshlanadi. Shu avgust oylarida Common App veb-sayti ochildi va men o'shani to'ldirish boshladim. Birinchi navbatda shu application-ingizni, ya'ni hujjatlaringizni eng muhimi Common App essay, ya'ni Common App inshosi. U o'zingiz haqingizda, ya'ni personal motivational letter deyishadi, personal essay deyishadi. O'zingizni qiziqishlaringiz, o'zingiz nima haqida yozmoqchi bo'lsangiz, o'shani yozishingiz kerak-da. Va men o'qituvchilardan tavsiyanoma olganman. Bitta matematika o'qituvchimdan tavsiyanoma olganman, fizika o'qituvchimdan va UNICEF dasturida qatnashganimda UNICEF'ni yoshlar ishlari bo'yicha maslahatchisi
inne Wolfsen'da tavsiye nomi olganman. Ular bilan Winsa dasturida qatnashganimda tanishib qolgandim va ular menga tavsiya nomi yozib berdilar. Shundan keyin birinchi man Princeton universitetiga early action topshirdim. Ya'ni early action bu degani vaqtliroq topshirish, ya'ni siz agar aniq shu universitetda o'qimoqchiman, ya'ni shu universitet meni qabul qilsa, men o'sha universitetga boraman degan ma'noda eng sevgan universitetingizga early action topshirasiz. Early actionda kirish nisbatan osonroq bo'ladi deyishadi. Ya'ni siz universitetga juda ham katta qiziqish bildirayotganingiz uchun u universitet sizni qabul qilish ehtimolligi kattaroq. Princetonga early action topshirdim va dekabrda natijalari chiqdi. Princetonga qabul qilindim. Undan keyin yana regular decision bor, ya'ni ertamasu уже нормальный дедлайнда. Узун вақтида топширдим Гарвардга. Торс биринчи Гарвардда ўқиш ниятим ҳам йўқ эди. Осон айтишлар. Принстон ёқарди менга. Яъни Принстон мени соҳамда, яъни инженеринг соҳасида энг зўри. MIT билан бирга инженерларни чиқаришда энг зўрлари. Кўп университетларда бу мейжор йўқ. Aerospace engineering. Lekin Princetonda bor. Shunga men birinchi o'ylagandim, baribir Princetonga boraman deb turib, neseriozniy Garvardga topshirdim. Mart oylarida Garvarddan meni intervyuga chaqirishdi. Intervyu zo'r bo'lgan. Princetonda ham intervyuga qatnashganman. Aytishadiki, masalan, siz hujjatlaringiz birinchi shu admission officerlar birinchi marta ko'rib chiqqanda ularga masalan yoqsa, intervyuga chaqirishadi. Lekin bu qanaqadir neofitsialniy informatsiya. Ikkitasida ham mani intervyuga chaqirishdi. Princetonda ham, Garvardda ham. Va Garvard natijalari 30-mart kuni chiqdi. Va men qabul qilinganligimni bildim. Garvardga topshirdim. Lekin sizga masalan scholarship berish uchun alohida hujjatlar topshirishingiz kerak. Ya'ni ota-onangizni ish haqqi, qanaqa propertilar bor sizda, uyingiz bormi, mashinangiz bormi, ota-onangiz qancha rasxod sarf qilishadi, nimaga sarf qilishadi, qancha pulinglar ortib qoladi shunda, oilada necha kishisizlar, ya'ni ular bilmoqchiki, masalan, universitetga qancha pul to'lolaydi. Masalan, ish haqqi, boshqa balovatlarni, soliqlarni, hammasini hisobga oladi, qancha to'lolaydi, shunga qarab ular scholarship beradi. Va men Garvardga o'sha hujjatlarni topshirmaganman. Bu degani menga anaqa scholarship yo'q degani edi. Garvardga topshirganimdan keyin men birinchi Common App applicationda siz scholarshipga topshirmoqchimisiz deganda ha deganman. Lekin topshirmaganman. Keyin undan keyin qabul qilinganimdan keyin 2 kun o'tib Garvard menga email yozibdi. Sen shunaqa hujjat topshirmoqchiman degan ekansan, lekin hujjat topshirmayapsan. Hozir topshirasanmi degan. Keyin ha topshiraman dedim. Sizda ham imkoniyat ochilgan. Ya'ni hamma deadline'lar o'tib ketgan. Bo'ldi bor topshirmading deb turib, yo'q deb borish mumkin edi. Scholarship bermaymiz deyish mumkin edi, lekin menga email yozdi, topshir degan. Senga CSS code va CSS fee waiver'ni beramiz degan. Ya'ni CSS platformasida topshirishadi va u masalan pulli anaqa jo'natish hujjatlarini. Lekin ko'p universitetlar, masalan, meni qurbim yetmaydi to'lashga desangiz, ular sizga kod berishadi. Kodni kiritasiz va tekinga jo'natasiz. Garvard menga kod ham jo'natib yuborgan hatto. Keyin topshirganman. Va 2 kundan keyin scholarshipimni jo'natib yuborishgan. Ya'ni shunaqa tez bo'lgan. Hujjatlarni jo'natdim, financial aid oldim, scholarship oldim 100% ekan. Hatto meni o'zimni xarajatlarimgacha qoplab beradigan bo'ldi Garvard. Universitet kontraktimni qoplaydi, yashash turar joy qoplaydi, ovqat qoplaydi, transport qoplaydi, kitoblarni qoplaydi va o'zingizga masalan kunlik sarf xarajatlar uchun ham pul beradi. Hatto vizaga topshir va viza fee'ni ham qoplab beramiz deyishdi. Princetonga kirganda financial aid ochganman scholarship. Unda rosa ham xursand bo'lganman. Masalan, birinchi universitetga kirganimda Princeton, vau, dahshat deb turib xursand bo'lgandim.
Lekin shu scholarship uchunishga menda ancha vaqt kerak bo'lgan. Ya'ni men 100% bo'ladi deb juda ham qattiq ishongandim. Chunki bunaqa universitetlar doim 100% qoplab beramiz deb va'da berishgan. Agar masalan to'la olishga qurbingiz yetmasa, ular 100% qoplab berish kerak o'zi aytganda. Lekin nima gapdir menga? Transport bilan kitob pulimni qoplab berishmadi. Keyin men ularga financial aid appeal topshirdim. Ya'ni scholarshipimni ko'paytirib beringlar, ya'ni shu narsalarni ham qoplab beringlar degan ma'noda hujjat topshirdim boshqatdan. Keyin ancha kutdim. Princetonning javobi dekabr o'rtasida chiqqan bo'lsa, martda martgacha men shu dokumentlar bilan ovora bo'ldim. Lekin baribir shu mart oxiriga kelganda qoplab berishmadi. Ya'ni o'zing to'la deganday qilishdi. Keyin voz kechdingmi? Qanaqadir, undan keyin voz kechmadim. Qanaqadir Harvardga e'tibor berish boshladim. Keyin o'sha Harvardni ham consider qilib, ya'ni o'rganib chiqdim. Harvardda menga eng yoqqan tarafi bu MIT bilan hamkorligi bo'ldi. Ya'ni ikkitasi bitta, Harvard va MIT. Bittasiga borsam, ikkitasini ham olar ekanman, o'ylab qarasam. Shunaqa narsa borki, Harvardda o'qiydigan o'quvchilar borib MIT-ga kurs olishi mumkin. MIT-dagilar kelib Harvardda kurs olishi mumkin. Shunaqa partnyorsimiz bor ekan. Va yana bitta yoqqan tarafi, Harvard faqat texnik sohalarga chuqurlashmaganda, boshqa humanities, ya'ni gumanitar sohalarga ham ya'ni chuqurlashtirilgan. Va men o'yladimki, ham gumanitar soha, ham texnik sohani aralashtirib o'qisam, juda ham katta menga foyda bo'ladi deb o'yladim. Harvardga Engineering Sciences va fizika sohasiga topshirganman. Engineering Sciences bu injener muhandislikni bitta sohaga chuqurlashtirilgan emas, lekin hamma sohalardan chuqurlashtirib chiqqan, ya'ni Engineering Science'da kvant fizikasi ham bor, atom elektrostansiyasi, masalan, shunaqa narsalar haqida darslar ham bor, renewable energy, ya'ni qayta tiklanadigan energiya haqida ham, masalan, ya'ni muhandislikni har turli sohasidagi bilimlarni egallashingiz mumkin. Bitta sohaga cheklanib qolmaysiz. Qaysidir sohani tanlashim uchun engineering sciences tanladim, ya'ni birinchi 2 yil shu hamma bilimlarni siz o'zlashtirasiz, oxirgi 2 yil keyin siz bitta sohaga chuqurlashtirib o'qitilasiz. Chet elga o'qishimni yoqlagan insonlardan bittasi bu albatta dadam. Chunki dadam o'zlari chet elda o'qishi juda ham ana yoqlaydilar. To'g'risi hech qachon yo'q demaganlar. Ya'ni masalan, hozir masalan ketishimdan oldin nima deydilar? Chet elda o'qib turib, part-time ishlamagan, ya'ni o'qiyotgan paytingda kampusda ham ish olmagan. Chunki sen u yerga ishlagan emas, o'qigan ketyapsan. Pulga qiziqma yoki masalan o'qishingni qattiq ushlasan, u yerga o'qigan ketyapsan deb masalan tanbih berib turadilar. Dadam bilan oyim tashqarida hamma meni masalan maqtab, osmonga ko'tarishsa, havas qilishsa, dadam bilan oyim uyda meni pastga tushirib turishadi. Ya'ni yana ko'proq narsalarga erishish uchun hali maqsadim borligini eslatib turishadi. Ya'ni shu bilan cheklanib qolmasligimmi, boshqa undan-da masalan qaytib kelib, o'z vatanimga hissa qo'shishim kerakligini, shundagina masalan maqtovga sazovor sazovorligimmi, masalan, doimiy eslatib turishadi. Ya'ni qachonki kelib turib, nimadir ishi qilib, nimadir foydam tegsagina, o'shanda masalan mag'rurlanib, o'zimga masalan xursand bo'lish sababim menimcha o'shandagina kelsa kerak. Yaqindagi rejalarim bu A level topshirish. Prezident maktablarida Cambridge sistemasida o'qiganimiz uchun A level topshirishimiz kerak. Ya'ni bu xalqaro imtihon. A level fizika, matematika va informatika fanlaridan topshiraman. Universitetga topshirayotganda A level predicted scores topshirasiz, ya'ni A level hali topshirmagan bo'lsangiz,
sizi o'qituvchilaringiz taxminan shu balni oladi degan, taxminan shu bahoga topshiradi degan narsa yozib berishadi.